Assalomu alaykum do'stlar. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 1-aprel kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra so'm dollarga nisbatan yana biroz mustahkamlandi. O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi 5.19 so'mga pasaydi. Joriy yilning 1-aprelidan boshlab rasmiy kurs 11.395 so'm etib belgilanmoqda. Bir necha kungi o'sishdan so'ng yevro ham arzonlashdi. 1 yevro 12.661 so'm etib belgilandi. Rubl hamon so'mga nisbatan mustahkamlanishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 3.10 so'mga ko'tarilib 139.018 so'mni tashkil etmoqda. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpiska va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang va albatta videomiz yoqqan bo'lsa o'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring.